Hoy Yo'ldosh aka, Nima deysan? bilasizmi, ozgina qornim ochqaganga o'xshayapti-da. Gap so'zga hojat yo'q, bolajonim, hozir hal qilamiz. Eng yaxshi, zo'r va foydali ovqatni tanlab olamiz. Yog'li fast food ovqatlar hech kerakmas. Bu meni onamning qon tomirlarimi? Ha kichkintoy, xuddi shunday. Sen doim zo'riga loyiqsan. Onang qoni bizning manbadir. Agar ko'zingga biroz xunuk ko'ringan narsa topsang, uni onangga qaytarib beraver. Hey, ona uchun ham biron yaxshi narsa qoldirasizlarmi? Axir u ham ovqatlanish kerak. Shartnomamda aniq qilib yozib qo'yilgan. Faqat chaqaloqqa g'amxo'rlik qilib, onasini boqish eridi muammosi. Shunchalik ham xudbin bo'ladimi, ha? Qani endi qorinni to'ydiraylik, bolakay. Ola qol. Juda mazali ekan. Ajoyib. Albatta. Lekin endi pipi qilmasam bo'lmaydi. Xavotir olma. Hammasi nazoratim ostida. Ancha yengillashdim. Buni endi nima qilamiz? Tashvishlanma. Biz uni onangni qon oqimiga tashlaymiz. Bunga zarar yetkazmaydimi? Yo'q uka. Uni himoya qiladigan o'zini boshqa a'zolari bor. Yo xudoyim, yana ortiqcha ish keldi-yu bizga. Qanaqa ishmas qullik bu. Bemahalda kim bo'lishi mumkin? Xo'sh, Salom, biz chaqaloqni ko'rgani keldik. kimsizlar o'zi? Biz bolakay bilan o'ynagani keldik. Qo'qtun o'rtasida-ya. Nima, meni ahmoq deb o'ylayapsizlarmi? Gerpes, streptokok, papilloma, ko'zimga ko'rinmalaring. Bo'lmasa mazalaringni qochirib qo'yaman. Biz kimligimizni qaydan bildi ekan? Bilmadim, balki onasi unga antitanalarni bergan. Kim ekan ular? Yomon damlar ekanmi? Xavotir olma bolakay. Men seni har qanday yomonliklardan asrayman. Voy, bu nima edi? To'lg'oq. Xo'sh chaqaloq, senga g'amxo'rlik qilganimdan xursandman. Endi sen tashqariga chiqishing kerak. Hamma narsa uchun rahmat Yo'ldosh aka. Ketishdan oldin bitta buterbrod qilib bermaysizmi? Mani shartnomam 10 soniya oldin tugadi, bolakay. Endi senga qarash onangning vazifasi. Xayr. Xo'sh, endi chiqish navbati menga. Taxminan 2 yoki 3 yildan keyin yana shu atrofda ko'rishamiz. Hech kim yeb qo'ymaydi degan umiddaman. Ko'rishguncha bolatoylar. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin.